Chilol. Ana bola bizdan ko'z uzmayapti. Qaysi bola? Sen qarama. Chiroyli yigit ekanda. Oygul, jinnimisan? O'qishimizga 2 yil qoldi. Bitirib uyga qaytamiz. Menga qarayotgan bo'lsa nima qilay? Qarama. Chiroyli yigit ekan deyapman-ku. Chiroyli yigit ekanda. Salom xonimlar. Voy. Salom. Sizlar bilan o'tirsam maylimi? Sakincha bormi? Mayli. Uzr, qayerdansizlar? O'zbekistondan. Oo, O'zbekiston. Juda ham yaxshi. Men Toshkentda bo'lganman. O'zbek qizlari juda ham chiroyli. Bu yerda o'qisanglar kerak, to'g'rimi? Istanbul universitetida. Yaxshi. Siz turk tilini yaxshi gapirar ekansiz. Kelganimizga 2 yildan oshdi. Yaxshi. Bu go'zal xonim nimaga gapirmayaptilar yo turk tilini Yoksa bilmaylarmi? Türkçe bilmiyor mu? Dugonam.